Obzor, obzor. Dava yig'ishtir mana bu lashushlaringni, men bugun laptop obzor qilaman. Maya qara bo'pti, men stuldan surib tashlading. Xo'p, mayli. O'zingdan o'zing qana korobkalarni olib kelib yotibsan, nimadir obzor, pobzor qilib yotibsan. Boshlovchi manmisanmi? Xo'p, sen boshqa temaga o'tib ketgandan keyin men nima qilay? To'g'ri, qanaqadir texnika qanday ishlashi, tom samolyotlar qanaqadir ishlashi, raketalar neft qayerdan paydo bo'lishi hammasi qiziq. To'g'ri, bu odamlarga qiziq. Lekin yangi texnika chiqsa, smartfon, laptop, tom PlayStation, monitor shuni senga berishadi. Sen uni olasan, birinchi bo'lib obzor qilasan, odamlarga qanaqaligini aytib berasan, test qilasan. Unboxinglarchi, Sadi. Qana qilib bu ishni sevmaslik mumkin? Sen o'zing nimani yaxshi narding? Bordamingni olgan. Bo'pti, mana qara. Texnikani ko'proq sevasanmi, kelin bo'ladimi? Bo'pti, oxirgi savol keyin ketaman. Dinozavrlar bo'lganmi yo'qmi? Rasm bilan qo'rqitmoqchimisan? Bo'lgan, bo'lgan, Bobik degan anaqa chiradaktilim bo'lardi yoshligimda. Bo'pti, qilib so'ring. Qitqvar. Bizda Asus'ning eng oldi, ya'ni eng yangi va eng kuchli ekologik laptoplardan biri Asus ZenBook S13 OLED. Va biz an'analardan uzoq ketmagan holda uni dizaynidan boshlaymiz. Korpus qayta ishlangan metal va plastikdan tayyorlangan. Display ortida albatta Asus'ning naqshlari, yoqimli mat qoplanma va Asus ZenBook yozuvi. Rangini o'zingiz ko'rib turibsiz. Portlarga keladigan bo'lsak, bu yerda bitta USB A, bitta HDMI, ikkita USB Type-C va albatta mini jack. Bu laptopning og'irligi 1 kg. Hech qanaqa qo'shimcha grammlarsiz. Shunchaki 1 kg. Qalinligi esa 1 cm. Bu model yupqa biznes noutbuklari qatoriga kiradi. Bu bozordagi eng yupqa OLED noutbuki va Asus'ning eng yupqa laptopi hisoblanadi. Bu modelda Asus ekologiyaga e'tiborli bo'lgan va ishlab chiqarishda qayta ishlangan materiallar qo'llanilgan. To'q kulrang variantida innovatsion alyumoksidli keramika ishlatilgan, ya'ni plazma keramik alyuminium. Chiroyli va shikastlanishlarga turib bera oladigan qoplanma Asus'ning aytishlari bo'yicha. Bundan tashqari Asus ta'kidlashicha ZenBook oilasiga klassik ZenBooklar, ZenBook 14 Flip Transformer noutbuklar va innovatsion flagman ZenBook Pro noutbuklari, jumladan 2 ekranli ZenBook Duo modellari kiradi. 2023 yildan boshlab Asus Lumina OLED texnologiyasini noutbuklarga integratsiyalashni yo'lga qo'ygan. Bu esa hozirgi kunda eng ilg'or display texnologiyalaridan biri. Yuragi haqida gapiradigan bo'lsam, bu yerda Intel Core i7 ning 13-chi avlodi turibdi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, yurak juda ham kuchli. 13-chi avlod U seriyali Intel Core protsessorlari ish yuklarini dinamik ravishda muvozanatlash, batareya samaradorligini oshirish bilan birga unumdorlikni oshirish uchun unumdorlik va energiya samaradorligi yadrolarini birlashtiradi. Integratsiyalashgan grafikaning yuqori tezligi 3D ilovalari bilan moslikni ta'minlaydi va o'rtacha sifat sozlamalarida zamonaviy o'yinlarni o'ynash imkonini beradi. Shu yerning o'zida avtonomlik haqida ham aytish kerak. Maksimal avtonom ishlash vaqti 14 soatgacha. Batareya sig'imliligi 63 vatni tashkil qiladi. 49 daqiqa ichida 70% gacha quvvat oladi. Noutbukni mobil batareya yoki smartfoningiz quvvatlagichi bilan quvvatlantirsangiz bo'ladi. Displeyga kelsak, Asus OLED noutbuklari detalizatsiyalangan sifatli kadrlarni chiqarib bera oladi desa bo'ladi. Bu degani barcha soyalar, ya'ni ruscha qilib aytadigan bo'lsam, attenok. An'anaviy displeylarga qaraganda ko'proq to'yingan ko'rinadi. Foto va video materiallarga professional ishlov berish va har qanday multimedia kontentni namoyish qilish uchun juda mos keladi desa bo'ladi. O'zi OLED displeylari haqida gapiradigan bo'lsam, ular
suyuq kristalli, ya'ni jitka kristallichiski ekranlarga nisbatan kamroq zararli ko'k nur chiqaradi. Bu ularni ko'zlar uchun qulayroq qiladi. Bu TUV Rheinland Low Blue yorug'lik va SGS sertifikatlari bilan tasdiqlangan. Shuningdek, bolalar ko'zlarini himoya qilish uchun xavfsizroq. Aynan bu laptopdagi display rangni to'g'ri yetkazib berish bo'yicha Pantone tomonidan sertifikatlangan. Esingizda bo'lsa, Sadie noise canceling haqida gapirib bergandi. Ya'ni shovqinni kamaytirishning aqlli tizimi haqida. Bu yerda xuddi shunday funksiya, ya'ni Asus'ning AI shovqinni bekor qilish tizimi masofaviy qo'ng'iroqlar va video konferensiyalarda sifatli ovozni ta'minlab beradi. Web kamerasi haqida gapiradigan bo'lsam, bu web kamera Windows Hello yordamida tezkor autentifikatsiya, foydalanuvchi ko'zini kuzatish, fonni xirlashtirish, yorug'likni tuzatish jihatlariga ega. Video kartasi haqida gapiradigan bo'lsam, bu laptop biznes laptop bo'lganligi uchun bu yerda kuchli bo'lmagan Intel Iris Xe video kartasi turibdi. Laptop tez ishlashni ta'minlab berish uchun bu yerda 16 GB'lik RAM xotira mavjud. Klaviaturaga va touchpadga keladigan bo'lsak, bu yerda ErgoSense klaviaturasi va touchpadi. ErgoSense hozirgi paytda laptoplar ichida top o'rinlarda turadigan klaviatura. Bosilishdan esa alohida rohat olsa bo'ladi. Bu laptopda Harman Kardon karnaylari mavjud. Menimcha bu haqida gapirmasa ham bo'ladi, chunki Harman Kardon sifatini o'zingiz allaqachon yaxshi bilasiz deb o'ylayman. Endi himoyalanganligi haqida gaplashsak. ZenBook seriyasi laptoplari MIL STD 810H standarti bo'yicha sinovdan o'tgan. Balandlikdan tushib ketish, haddan tashqari baland yoki past harorat va namlikda ishonchli ishlash uchun mo'ljallangan. Ana endi testlar haqida gaplashsak. i7ning 13-chi avlodi mana bunday ko'rsatkichlarni taqdim etdi. Xo'sh, ana endi eng qiziq joyi, narxi haqida gaplashsak. Ilhomlanib aytib berishlarimdan bu laptopning narxi 2000 yoki 2500 deb o'ylagandirsiz, lekin unaqa emas. Bu laptopning narxi 684 OSH narxiga to'g'ri keladi. Xullas, ana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Like bosing, obuna bo'ling. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha. Tur. Bo'pti, qabul qilaman ishimni, davay. Davay, Fariz, davay.